tug'ilgan kuningizmi? Yo'q, bugun yaxshi kunda kimdir tug'ilgan kunini nishonlayotgan bolajonlarimiz bo'lishi kerak. O'shaning uchun oldindan tabriklayapman. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ha, men kimdir tug'ilgan kuni bo'lsa, muhim tabriklayapsizmi deb o'ylamam. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Salom, salom, bizni tomosha qilayotgan ashaddiy kichkintoy muxlislar hamda ularni ota-onalari, jazoga tortilishga tayyormisiz? Ha, aytgancha, bilasizmi azizlar, bugungi shartimiz juda ham bir antiqa, boshqacha, o'zgacha bo'ladi va sovg'alarimiz juda qimmatbahosini esdan chiqarmang. Bugungi shartimizda kichkintoylarimiz qanday sovg'alarni qo'lga kiritishar ekan, menga qolsa qimmat sovg'alarni uylariga olib ketishlarini xohlayman. Siz nima menga dushmanmisiz yoki lalaku savdo belgisigami? Hech kimga dushman emasman, lekin har bir o'yin ishtirokchimiz o'zlarining sovg'alariga ega bo'lishini xohlayman, xolos. Ha, bu to'g'ri gap. Qay eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi lalaku savdo belgisi. Shu o'rinda esa Shahlo hozir bir emotsional harakatlarga berilib ketdi. Mayli, siz davom ettiring, biz birinchi shartimizni boshlaymiz. Azizlar, ko'rsatuvimizning birinchi sharti boshlanish arafasida, to'g'rimi? Albatta. 1, 2, 3, boshladik! Tezroq davom etamiz. Chaqiringlar. Sizlarga tomosha ko'rsatvamizmi? Yurmaysizlarmi? Voy, yotvoldim mana bu bola. Men bilan ishlayam yo, aytdilar. Nima ham deymiz, Shahlo, menimcha chaqir. Mana oldimga kelardi, birinchi bo'lib. Chaqiring, kelardi. Kechagi. Boshqa yerda bo'larga, ana. Voy. Ana, mana bu bola kerak, ilhom bag'ishlab olaman. Yo, sizdan qo'rqyapti, o'shancha qochib ketyapti. Kechada biz nimadan qo'rqarkan? Keldim senga. Keldim senga. Keldim men senga. Demak, azizlar, tomoshabinlar, shu joyda to'xtatamiz. Va o'yinimiz g'olibini studiyamizga taklif etamiz. Qarsaklar. Emaglashatida kichkintoyimiz Muhammad Vafo yigitimiz g'olib bo'ldilar. Ota-onalarimizning xursandchiliklari shunday yuz ko'zlaridan ma'lum bo'lib turibdi. Keling, baham ko'rsinlar xursandchiliklarimizni. O'zingizni tanishtirib o'ting. Mani ismim Dilbar. Dilbar xonopamiz. Nig'matilla. Nig'matilla ota-onamizni muborakbod etamiz. Kichkintoyimiz hozir ajoyib harakatlari bilan yutuqqa erishdilar, lekin qanday yutuqligini endi bilamiz. Mumkin. Marhamat, onasi siz bitta harf, dadasi siz bitta harf aytishingiz kerak. Men O harfini tanlayman. Yaxshilab o'ylab ko'ring, O harfi. O harfini tanlayman. D. D harfi. Kelishdinglarmi yo hozir o'zaro bir-biriga yetmasdan? D bilan O. O D. Xo'sh, O D harfi. Voy, kichkintoyimizga mashina yetib ketsa juda ham xursand bo'lardim, de. Qani? O va D. Aha, xo'sh. Bilmadim-u. Yaxshi, umuman olib qaraganda ikkita sovg'a ham qimmatbaho va eng kerakli sovg'alar hamda ota-onamizga juda ham zarur bo'ladigan sovg'alar. Qolgan ota-onalarimizdan ham so'rab ko'ramiz, ular qaysi harfga to'xtalishadi, tavsiya qilishadi. Qaysi harf? A. A? A harfi yo'q-ku bu yerda. Yo'q, bu yerda O va D harfi bor. O va D harfi bor. D harfi deyishyapti. Albatta, lekin ota-onalarimizning ko'yniga ham qarashimiz kerak. Ular O bilan D harfini tanlashdi. Kerakli sovg'alar ikkimizning qo'limizda ham bor. Lekin meniki aynan bolajonlarimiz uchun eng kerakli sovg'alardan biri. Meniki ham kerakli deb ayta olaman. Qaysi harf? O harfi. Qaysi harf? D. Bitta to'xtamay kelinglar. O'zi qoldik. O'zi qoldinglarmi? O'zi qoldik. Keyin afsuslanmaysizlar. O harfi bo'lsa, birinchi bo'lib siz ko'rsatdingiz. Demak, har safar men ochaveraman. Siz ham oching, birinchi bo'lib. Qarshi oling, konditsioner! Konditsioner oldinda yoz, bir maza qiladigan bo'ldinglar. Meni qo'limdagi sovg'a esa bolalar basseyni. Qarsagilar bo'lsin. Lekin haqiqatan ham tanlovda adashmadinglar, yurak jizzitda. Yaxshi kunlarda ishlatinglar, xudo xohlasa. Hozir esa biz qolgan ishtirokchilarimizga lalaku savdo belgisini ajoyib tagliklarini hadya etamiz va keyingi ishtirokchilarimiz kim bo'lishini bilish uchun ikkinchi shartga yo'l olamiz. Eh, Shahlo, birinchi shart ham tugadi. Bolalar emaklashdi. Lekin to'rt harakatlari biroz sustroq bo'ldi-yu. Lekin shunga qaramasdan g'olibimizni aniqladik. Siz rosa ko'p gapirdingiz. Birinchi shartni buzdingiz. Yo'q, menga qarang, siz xafa bo'lmang. Men bolalarning ko'nglini olish bilan ovora bo'ldim. Ota-onalarni qo'llab-quvvatlash bilan ovora bo'ldim. Bolalaringiz o'zi bilan o'zi parvona edi. Siz ham o'zingiz bilan o'zingiz ovora edingiz. To'g'risi, yo siz oboring, yo men oboring. Men hozir chiqib ketaman bu yerdan. Yoqmayapmanmi? Yo'q, gap yo'q, yapsiz. Sizdagi yaxshi oboradigan sherik yo'q.
shunchaki uchinchi shart yoki tayyorgarlik ko'rish kerak yoki nimadir o'ylab topish kerak. To'g'risi, voy! Uchinchi shartga san'atkorlarni taklif qilib qo'yganmiz. Yaxshisi, ikkinchi shartni men siz olib borib turing. Men tashqariga chiqib, ularga shartni tushuntirib, chiroyli qilib ko'rsatib, biz to'g'riroq repetitsiya qilib turamiz. O'zi kimlarni chaqirgansiz? Hozircha sir. Ilinadigani bormi? Albatta, hozircha sir. Uchinchi shartda ko'rib olasizlar. Men ketdim. Yaxshiyam Shahlo studiyani tark etdi aziz teletomoshabinlar. Hozir 3-chi shartga qanaqa sovg'a olib keladi bilmadim-u, lekin men 2-chi shartni boshlashim kerak, chunki vaqt ketyapti. O'zingizni tanishtiring. Yo'ldosh Sardor. Qayerdan tashrif buyurdinglar? Surxondaryo viloyatidan, Angor tumanidan. O, Surxondaryoda bizni ko'rsatuvimizni qanaqa tomosha qilishadi? Zo'r. Aha. Jiyaningiz bilan kelgansiz? Aha. Jiyaningiz tayyorlar. 1 2 3 boshladik. Chaqiring, chaqiring, chaqiring. Bo'lsiz bo'ladi, lekin jarimaga tortamiz. Vo, jarima! Surxondaryodan cho'milgani kelibsiz-da? Toshkentning suvi boshqacha bo'ladi. Iya. Bu qanaqa jiyaningiz? Opangiz o'g'illarimi yoki? Ha, opam, opamning o'g'illari. Nechi yosh? Bu 9 oylik. Yana qo'l bilan tegdilar, yana jarima. Qanday bo'lyapti? Ha, bo'ladi. Bo'ladi. Yana orqaga ketdi. Yana jarima. Qo'l bilan o'yinchoqqa tegilsa yana jarima bo'ladi hozir. Menimcha yetarli aziz teletomoshabinlar. Alisher o'z joyidan qimirlamayapti va vaqtning navbatga oladigan bo'lsak ham ancha qismi o'tib qoldi. Keling, bizni tomosha qilayotgan surxondaryolik tanishlarga, qarindoshlarga salom yo'llasangiz bo'ladi. Bir avvalo ota-onamga salom yo'llayman. Surxondaryodagi barcha tanish, ko'rayotgan og'aynilarga salom. Men xol bo'ldim, doring? Ha, men xol bo'ldim. Davom etamiz. Azizlar, boshladik. Navbatdagi ishtirokchimiz bizda tayyor. Siz adasimisiz? Tog'as. Tog'asi? Adasi buyurmadimi? Qo'rqqan suvdan. Shunaqaroq. Jiyaningizning ismi nima? Salohiddin. Salohiddin, qayerdan tashrif buyurdingiz? Angren shahri. Angrenda suv bormi hozir issiq suv? O'chirilgan. O'chirilgan. Mana ko'rdingizmi, cho'milib ketish uchun ayni mavrida tayyormisiz? 1 2 3 boshladik. Zo'roq yurib chaqiring. Vo, bola anchagina faol. Harakatlar jadal. Tezroq, tezroq. Qo'l bilan tegdi. Jarima. Qalay aka. Kinasa bo'ladi. Ovoz ichkina qoldi. Yana bitta o'yinchoqqa qo'l bilan tegdi. Jarima. Menimcha hamma o'yinchoqlarni yig'ib ketish kerak hozir degani. O'z ko'rsatuvimizni ko'rganmisiz? Jazolangan adalarni ko'rgansiz, tog'alarni ko'rgansiz. Urushganini ham ko'rganman. Urushganini ham ko'rgansiz? Ha. Yaxshi. Tezroq, tezroq. Ey, tegma, tegma. Voy, yana qo'l bilan tegdi. Yana jarima. Vaqt ketyapti, tezroq chaqiring, chaqiring. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq, vaqt ketyapti, vaqt. Voyal, yetib keldi. Demak, tabriklaymiz. Kutganmidingiz? Shunaqa bo'ladi, cho'milaman deb. Yo'q, kutmaganman. Siz vaqtni inobatga oladigan bo'lsak, 1 daqiqa yu 24 soniya. Tabriklaymiz va navbatdagi ishtirokchini qabul qilamiz. Azizlar, galdagi ishtirokchimiz shartni bajarishga tayyor. 1 2 3 boshladik. Tezroq. Voy, orqaga ketdim birinchi bo'lib. Bu sizga. Buni o'zi chiqyapti. Normal. Qayerdan tashrif buyurdingiz? Toshkentdan. Aha, katta qizingizmi? Eng birinchi farzandingizmi? Birinchi farzandim. Tezroq, tezroq chaqiring. Yana orqaga ketdi. Mayli, yana. Ketsa boydan ketsin, jarima. O'zi qadimlikda yurarmidi? Ha, boshda yurgan ozgina. Hozir o'z chiqish qolyapti-ku. Men hozir o'zi yurish o'rganyapti. Nima injiqlik qilyapti? Yiqilganda bir marta qancha? Ha. Chaqiring, chaqiring qizingizni. Ya qizim, asal qizim ke. Qizim ke menga. Esidan chiqib qolgan bo'lsa kerak. Qadimda yurishmi? Menimcha yetarli. Qizalog'imiz yig'lab yubordi, shart oxirigacha bajarilmadi. Tashrif uchun esa tashakkuringizni qabul etamiz va navbatdagi ishtirokchilarni biz studiyamizda qabul qilamiz. Biz bu shartdagi so'nggi ishtirokchini studiyamizda qabul qildik. O'zingizni tanishtiring. Botir Shamshiddin. Qayerdan tashrif Toshkentdan. Ha, bolangiz ismi? Muhammad Ali. Muhammad Ali'ni balandroq chaqiring, chunki jarimadan saqlanib qolishingiz mumkin faqat shu yo'l bilan. Onalari tayyor bo'lsalar, 1 2 3 boshladik. Tezroq, tezroq. Muhammad Ali, kel, kel bolam, kel. Kel, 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 kel. Muhammad Ali. Mana, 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 kel, kel. Muhammad Ali. Vo, nihoyat jo'lladim Muhammad Ali.
Tezroq, voy, anchagina shashdi baland Muhammadali, ha, tezroq, tezroq. Kel, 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 kel. Qo'ying bo'lsa bo'lar, mana bular qo'ying bo'lsa bo'lar. Sha o'yinchoq. Tekizib qo'yma qo'l. Kel. Vaqt kelyapti, tezroq. Ber, deb baqiya qolasi, ha. Tezroq, tezroq chaqiring, chaqiring. Yetib keldi, qo'yil. Onasiga ber, ber deb baqirdi jahl bilan va vaqtni inobatga oladigan bo'lsak, 1 daqiqayu 15 soniyada yetib keldi. Siz esa jarimadan ozodsiz. Tabriklaymiz. Rahmat, sizlarga ham omad. Endi sarhisobga o'tamiz. Azizlar, davom etamiz. Mana ikkinchi shartni ham o'z nihoyasiga yetkazib oldik. Shaxlosiz, u hozir qanaqadir san'atkorlarni yig'ib kelish arafasida. Sizlarni tabriklaymiz talaba bilan. Rahmat. Bolangiz kam shunaqa natija ko'rsatdi. Kutgandim, chunki bolam juda ham sho'x, hammasini yaxshi uddaladi. Aha, necha oy kutdinglar mana shu ko'rsatuvga chiqishga? 3 oy. 3 oy. Deb, bular chaqirmasa ham kerak deb o'ylagansiz, to'g'rimi? Shunaqa o'yladim, lekin yozganingizdan keyin anaqa ishondim. Aha, rahmat. Hozir sizlar ikkalinglar bittadan harf tanlashingiz kerak bo'ladi, bitta harf tanlang. A. A. Ne. Ne harfi, marhamat. Men hozir A va N harfi ostidagi sovg'alar nimalardan iborat ekanligini bilishga harakat qilaman. A va N. Demak, aziz teletomoshabinlar, mana ko'rib turganingizdek, A va N. Mana shu ishtirokchilarimizdan ham hozir so'rab ko'ramiz. Qaysi harfni tanlagani ma'qul? Nima deb o'ylaysizlar? A. A. Endi bir qarorga kelishingiz kerak. A va N. Qaysi biriga ko'ngil chopyapti? Qaysi birida siz uchun yoxud bolangiz uchun qimmatbaho yoki kerakli sovg'a? Mayli, shu ayolim tanlagani bo'la qolsin. N harfi. N harfi. O'ylash uchun, tanlash uchun imkoniyat bor hali. Qaroringiz qat'iy. Qaroringiz qat'iy. Yo'q, omad. Agar A harfini tanlaganingizda, keling, mana shu harflar hozir shu yerda turib tursin. Men unga qadar esa barcha sovg'alarni ochib chiqaman. Har holda uning ortida haqiqatan da qimmatbaho sovg'alar bormi yoki yo'q degan savolga javob qidirish uchun B harfi ostida dazmol, D harfi ostida blender, G harfida sok chiqaruvchi uskuna, F harfida qadunok, televizor, mikser, I harfida velosiped, J harfida motorli mashina, K harfida kichik o'yinchoqlar jamlanmasi, lalaku tagligi, telefon, basseyn, B harfida gaz plitasi, chang yutkich, bolalar uychasi, S harfida rolik. Xorijga sayohat qayerda qoldi yoki o'sha qo'limdagilardanmi degin, ha? Kir yuvish mashinasi. U harfi ortida lalakudan 1 millionlik sertifikat juda ham kerak edi oilangiz uchun. B harfi ortida konditsioner, kultli mashina, radio enaga, mikroto'lqinli pech, muzlatgich. O harfi ortida Segway, G harfida C harfi ortida yumshoq o'yinchoq, C harfida xorijga sayohat va samokat nega harfi ortiga yashiringan. Demak, ikkita sovg'amiz chiqmadi. Aynan siz tanlagan sovg'alar. Oxirgi qaror. Ne? Qaroringlar qat'iy. Demak, A harfi ortida bolalar stoli edi. Bu juda ham kerakli sovg'a edi nazarimda. Endi siz yutgan sovg'a bolalar sumkasi. Tabriklaymiz. Marhamat, juda ham kerakli bo'lgan bolalar sumkasi sizga hadya etiladi. Va shu o'rinda qolgan ishtirokchilarimizga ham Lalaku savdo belgisidan ajoyib takliflar. Marhamat, qabul qilib olishingiz mumkin. Endi esa fikr mulohazalar bilan o'rtoqlashsak bo'ladi. Marhamat. Top-top show, yaxshi ko'rsatuv ekan. Men omad tilayman bu ko'rsatuvga. Rahmat sizlarga ham, ishingizga omad. Biz endi sovg'a uchun emas, shu farzandimiz uchun tashrif buyurdik. Qolgan ishtirokchilarga ham rahmat. Sog' bo'ling. Agarda qimmatbaho sovg'a yutib olgansiz, tashrif ketarmidingiz? Sovg'a uchun kelmadingiz? Yo'q, albatta. Olib ketardingiz. Nima ham deymiz? Biz keyingi shartda hozir hamkasbim Shahlo aytganidek, san'atkorlar bilan u shartni bajarishga yo'l olamiz. Qani ketdik. Demak, aziz teletomoshabinlar, bu ko'rsatuvimizning 3-chi sharti boshqacha bo'lishi aniq, to'g'rimi Shahlo? Albatta, 3-chi shartida bizning elimiz ardog'idagi san'atkorlar, yulduzlar o'z bolakaylari bilan qatnashishadi. Ha, bizning o'ng tomonimiz, ya'ni mening o'ng tomonimda Oybek va Nigora. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizning o'g'lingizning ismi? Imronbek. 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 Bugun mana Nigora yetalab kelibdi, sizni ot bo'lasan deb, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Endi san'atkorlar ham odam-ku, bilasiz-u, farzandlari uchun jonini baxshida qilishadi. Demak, to'g'rimi Nigora xon nima dedingiz? Axir farzandlarimiz uchun har narsa qilishga tayyor. Albatta, yashang. Galdagi ishtirokchimiz esa elimizning ardog'idagi suyukli inson.
sevqri ijodkor, aktyor, shoir. Hozir xullas ko'rgan insoningizlar Ahad Qayyum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldinglarmi? Keling, qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. O'zingiz bu kichkintoy ham katta bo'lib qoldingiz-ku, ha? Ha, katta bo'lsin. Top-top shouga chiqamiz deb keldinglarmi? Ha, va ketamiz deb kelgan. Xudo xolisi ketamiz. Xo'sh, galdagi san'atkorlarimiz marhamat. Aha, yonimizda Shod guruhi a'zosi Shuhrat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keldinglar mana oilanglar bilan. Yutamiz deb keldinglarmi yoki shunchaki ishtirokimi? Voy, voy, qattiq. Yutamiz deb keladilar. O'zi, yutamiz deb keldi. Demak, juda ham kam gap insonlardan biri ajoyib san'atkorimiz Umar Shamsiyev. Qalaysiz? Zo'r, zo'r, zo'r. Gap yo. Hurmatli adalar, boshga tushganni ko'z ko'radi. Hozir sizlar ot vazifasini o'tasizlar. Bolakaylarimiz esa chavandoz bo'lishadi. Onajonlarimiz doimgidek xazinachi. Ko'ramiz o'yinimizda kim g'olib bo'lar ekan. Demak, marhamat adalar o'tamiz. Bolalarni olib o'tamiz. Bitta har borganda bittadan olib kelinadi. Otni so'ramaydi, qora ot eng zo'ri. Arabski. Otlar tayyor bo'lsangiz, ketdi. Adalarimizga omad. Bola qalinglar, tez-tez davom etamiz. Ajoyib o'tgan-a? Endi yaxshi bo'ldi. Bola qalinga kirganmi? Hayda, kuchatramiz. Tez. Bola qalinglar. Tezroq oyga chaqaroq Ahad Qayyumni qizi ham shoir, shuning uchun chavandoz emas. Yo, chavandoz emas. Ular so'rg'ichni ko'rib ijod kelyapti. Bola qalinglar, tez. Ha, berishlar, qani. Bola qalinglar. Adasi. Sizlar Shuhrat aka. Qizingiz Ahad Qayyumni mingiz kelyapti. Charchadi. Azizlar, Umar Shamsiyev. Yo'q, menimcha eng yaxshi harakatlangan Oybek bo'ldi. Ya, janjal emas. Natijalarni sanaganda. To'g'risini aytdik. Uyda Nigora kuniga necha mahal ot bo'laring dedi. Yo'q, unaqa demaydi. Hali bir marta ham o'ynamagan ekanmiz. Hozir mana mazza qildik. Gap bo'lishi mumkin. Chiroyli qarshilik bo'lsin otalarimizga. Ahad Qayyum, to'g'risini aytdik. Hozir shu ko'rsatuvda qatnashib, yo'l-yo'lakay ot bo'ldim degan she'r ham yozdingizmi? Gapirmang. Lekin mani qizim bitta ham obortlasha olmadi. Ololmadi, nimagadir ushalmadim, qo'llidan kichkinali qildim, ozgina bilmadim nima bo'ldi, ololmadim. Ko'rsatuvingiz yoqdimi? Zo'rlikka o'zim mazza qildim. Shuhrat aka, men otni ko'ra olasizmi? Men shu otli bo'lib qoldi ana odam, anaqa. Lapajang bo'lib qoldi. Ha? Lekin o'zim emas, chunki biz rostdan ham o'ynamaymiz, chunki bunaqa mamlaqa o'yinchoqlari ko'p-da, mamlaqa ot bo'ladigan. Endi bitta gap. Uyda hurmatli san'atkorlar, bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, uyda farzandlaringizga vaqt ajratib, ot o'ynab o'ynang. Vaqt ajratishga ajratamiz, lekin ot o'ynamaymiz deganmiz. Ana endi bundan keyin rostdan ham ot o'ynaymiz. Biz esa sarhisobga o'tamiz. Marhamat. Umarbek Shamsiyev oilalariga yuzlanamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta so'rg'ich chiqqanlar. 10 ta. Shod guruhi a'zosi. 10 ta. Shuhrat aka 5 ta, 10 ta. Ana. Oybek va Nigorada. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Natija bir xil gap bo'lishi mumkin emas. 1 2 3 4 5 6 ta Ahad Qayyumning katta o'g'lida. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi o'yinimizning shartiga qaraganda biz hozir ikkita yulduzimizga yana bir bora o'yinni qaytadan yuzlanishga majburmiz. Faqatgina bu gal ular kichkina o'yinchoqlarni emas, kattakon smayliklarni kim birinchi bo'lib savatga olib kelishni o'ynashadi. Smayliklar esa 3 ta dona bitta olib keladi. Kim chaqqonlik bilan harakat qilsa, o'sha 2 ta smayliklarni olib keladi. Faqat bittadan olib kelishlari kerak. Tayyormisizlar? 1 2 3 qani ketdi. Voy, bo'la qalinglar. Qani. Gap bo'lish Umarbek Shamsiyev. Harakat degan gap bo'lish.
Bu şartımız g'olibi Oybek va Nigora. Mana azizlar, aziz teletomoshabinlar, o'yinimizni shartiga binoan g'olib Oybek Nigora. Farzandlari g'olib bo'ldi. Nigora. Labbay. Ot bo'lib yurgan Oybekni tomosha qilib turish kerak ekanmi? To'g'rimi? Yo'q, yo'q. Juda qiziq bo'ldi. Men bolam uchun juda ham xavotir oldim. Juda ham. Imron yoqdimi? Yo'q. Zo'rdi. Yoqdimi? Zo'r. Zo'r. Qo'yasalim mana. Endi ko'rsatuvimizni ananasiga ko'ra. Hozir ota-onalar mana bunday alfabet harflaridan oyjonisi bitta harf, adajonisi bitta harf tanlashadi. Bu shartga o'zidan-o'zi yetib kelishmadi. Hatto Umar Shamsiyev bilan kurashishdi, bilasizmi? Umar Shamsiyev oyoqlari shilinib qonib bir zo'r o'tirdilar. Kelingachki keyingi gal kelayotganda taqa qoqib kelish kerak. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, I harfini tanlaymiz. Nimaga Oybek? Ah, Imronbek. Imronbek. Nigora. Man harfini tanlayman. Xo'sh, Oybek tanlagan harfimiz I harfi va Nigora tanlagan harf esa M harfi. Xo'sh. Mana sizga. Endi bo'lmoqni kelishingiz kerak. Undan oldin esa biz ishtirokchilarimizdan, qolgan san'atkorlarimizdan so'raymiz. Qaysi harf ortida qimmatroq sovg'a bor? Nima deb o'ylaysizlar? Qaysi? Tanlanglar, balki ining orqasida qimmatroq sovg'a bordir. Mani qo'limdagi sovg'a sizlarga shunaqa kerakki, ham onajonlarimizga va bolajonlarimiz uchun ham eng foydali narsa. Demak, M harfida to'xtalyapti oila. Demak, agar I harfini tanlaganingizda sizga chang yutkich nasib qilardi. Meni qo'limda Lalakudan bir pochka taklif emas, televizor. Gap bo'lishi mumkin emas. Menimcha Oybek va Nigora ertaga ham ko'rsatuvimizga kelishadi. Men yana bir marta boyish gapni xursand bo'lib gapiraman. Kichkintoylarimiz hali mana ulg'aymasdan, balog'atga yetmasdan o'z oilalariga sovg'alarni yutib olishdi. Qarang, adasini o'g'lida endi. Raqiblarimizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tengma-teng bir olishdi. Omad bizga kulib boqdi. Shuning uchun barchaga rahmat. Undan tashqari taklif uchun top-top ko'rsatuviga hamda Lalakuga ham kattakon rahmat. Ana bobasi. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Ilohim mana shu farzandlarning rohatini ko'ringlar. Oybek Nigora elimiz ardog'idagi san'atkorlar. Omad tilaymiz sizlarga. Qolgan ishtirokchilarimizga esa Lalakudan ajoyib takliflar hadya etiladi. Marhamat, bu sizlarga bemalol olishingiz mumkin. Biz esa ayni chog'da aziz teletomoshabinlar siz bilan xayrlashish onlari tobora yaqin ekanligini eslatib o'tamiz va qisqagina tanaffusni amalga oshiramiz. Top top show zor. Eh, Ma'rifbek, har doimgidek ko'rsatuvimiz juda ham qizg'in tarzda bo'lib o'tdi. Afsuski, har bir narsani boshi bo'lgandek oxiri ham bor. Yana bir bor top top show ko'rsatuv bo'lganlarga xayrlashamiz. Undan oldin esa Shahlo, bilasizmi, bugun yana ko'plab insonlarga qimmatbaho sovg'alar taqdim etdik. Ularni ko'ngliga xushnudlik olib kira olgan bo'lsak, o'zimizni baxtiyor his etsak bo'ladi. Har holda ular uchun mana shu sovg'alar ajoyib bir tuhfa sifatida qabul qilindi. Albatta, kichkintoylarimizga faqatgina bitta niyat tilab qolamiz. Ilohim, ota-onalarini bag'rlarida unib, o'sib, xursand bo'lib, bu hayotda chiroyli yashashlarini tilakdoshimiz. Mana shunday chiroyli bolajonlarimizni kelgusi ko'rsatuvlarimizda kutib qolamiz. Sizlarga esa azizlarim mendan mana bunday bo'lsa xayr. Shahlo, xayrlashishingizdan oldin bir narsani alohida e'tirof etamiz. Dasturimiz bosh homiysi Lalaku savdo belgisi. Dasturda ishtirok etish uchun Lalaku tagligini xarid qiling hamda uning ichidagi maxsus kuponni 3800 raqamiga yuboring. Ishtirokchiga aylaning, 15 nafar ishtirokchini generator tanlaydi. Hozir esa xayr, omon bo'ling. Xayr.